Qadrdonlar, assalomu alaykum. Xudo xohlasa, mana 2026-yil 18 mart holatidagi zavodimizda ish jarayonlari. Bu tarafda mana xom chiqarish ishlari ketyapti. 2026-yilda ishlab chiqarilgan xom mixlarimizdan bu tarafda pishgan mixlarimiz chiqyapti. Rangi ro'ylariga bir alohida baho berib qo'yamiz. Razmerlari 25, 12, 6 razmerda. Albatta, vodiyning standart ishi. Sho'rlamaslik darajasi juda yuqori bo'lgan bog'dod g'ishlari. Mana 10 mingtalik mashinamiz. Qanday pishiriladi deganlarga, g'ishtlarimiz albatta ko'mirda. Mana bunday akalarimiz ko'mirlarni solib pishirishadi. Bundan ichidan ham ko'rsatib o'tamiz. Mana yangi o't o'tyapti bu joyga. Bu taraflarda pishib tayyor bo'lib qolgan holati. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bog'dod tumani, Leleshverniy qishlog'i orasida. Lokatsiya so'raganlarga lokatsiya ham tashlab beraveramiz. Bemalol kelib ko'rib, sizlarga baho berib, договор qilib ketsa ham bo'ladi. Batafsil ma'lumot uchun nomerlar pastda qoldiramiz. Xudo xohlasa, 24 soat aloqadamiz.